Цена 10 400 so'm. 92 10 400 so'm, 80 benzin 7800. Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun 1 may. 1 may kuni metan bahosi, do'stlar, 5000 so'm. Ko'rinib turibmi? Summa 5000 so'm. Metan narxi oshdi. Propanda o'zgarish bo'lmadi bugun? Yo'q. Propanda o'zgarish bo'lmadi. Hozir izini ham propandan tushiraman, benzindan ham tushiraman, do'stlar. Metan заправка damiz. 1 maydan gaz, свет qimmatlaydi devadi. Уже metana ta'siri bo'ladi u degan gap. Gaz qimmatladi degan gap, metan qimmat. O'zi necha so'm edi metan? 3950 deng. 5000 bo'ldi. 5000 so'm bo'ldi, do'stlar. Metan narxi 5000 so'm. Xo'p, hozir videoni oxiridan ko'ringlar. Propan ham shu ekan, propanni bahosini ham yozib qo'ygan bo'lsa, propanni ham borib tushiraman. Shu yonida propan bor ekan. И benzin bor bu yerda, to'g'rimi? 80 92, 80 necha so'm? 10 400 so'm 80 benzin. Ay, 92 10 400 so'm deb qo'yibdi. Ha, bu yerda ekan. Цена 10 400 so'm. 92 10 400 so'm, 80 benzin 7800 so'm. Benzin narxi shu. O'zi benzin 80 benzin shunday edi o'xshaydi. Endi bir o'zgarmadi bu yaqin o'rtada, to'g'rimi? Shu bahoda turadi. 8000 7800 shunday sotilib turibdi. 80 benzin 7800 so'm. Ina bu 92 10 400 so'm, do'stlar. Benzinda yuradi ular. Hozir propanni ham izini tushirib beraman, xudo xohlasa. Xo'p, propan ham keldik, do'stlar. 5600 ekan, наоборот, propan 5200 dan sotilib turibdi hozir. Propan заправка damiz. Только metan 5000 so'm bo'ldi. Gaz, свет qimmatlaydi degan xabar bor edi. Yana propandamiz 5000 so'm. Benzin narxini aytdik, metannikini aytdik. Propanning narxini aytdik. Layklar bilan qo'llab quvvatlab berasizlar. Kelaverasizlar yana. Обходной damiz.